Ko'zlarga ziyo sochgan oftobimsan, xalq qalbidan chiqqan o'tli xitobimsan, adolatni ko'zlaguvchi kitobimsan. O istiqlol sharofati, bosh qomusimiz, baxtu iqbol kafolati, or nomusimiz. Ko'ngillarga ziyo sochgan oftobimsan, xalq qalbidan chiqqan o'tli xitobimsan, adolatni ko'zlaguvchi kitobimsan. O istiqlol sharofati, bosh qomusimiz, baxtu iqbol kafolati, or nomusimiz. Maktabimizdan direktori Muhayyo opa Mahmudovaga beramiz. Assalomu alaykum, o'quvchilar. Mana bugun ikkinchi B sinf o'quvchilarini Konstitutsiyamizni 33 yilligina bag'ishlangan tadbirini ko'rish uchun keldik. Shu tadbirni ochiq deb e'lon qilamiz. Ko'ngillarga ziyo sochgan oftobimsan, xalq qalbidan chiqqan o'tli xitobimsan, adolatni ko'zlaguvchi kitobimsan. O istiqlol sharofati, bosh qomusimiz, baxtu iqbol kafolati, or nomusimiz. Ko'ngillarga ziyo sochgan oftobimsan, xalq qalbidan chiqqan o'tli xitobimsan, adolatni ko'zlaguvchi kitobimsan. O istiqlol sharofati, bosh qomusimiz, baxtu iqbol kafolati, or nomusimiz. Qomusimiz, nomusimiz, qomusimiz, nomusimiz, istiqlolning sharofati, bosh qomusimiz, baxtu iqbol kafolati, or nomusimiz. Boshimizda quyosh yangliq porlay bergil, elni baxtu omadlarga chorlay bergil, bizni buyuk kelajakka boshlay bergil. O istiqlol sharofati, bosh qomusimiz, baxtu iqbol kafolati, or nomusimiz. Qomusimiz, nomusimiz, qomusimiz, nomusimiz, istiqlolning sharofati, bosh qomusimiz, baxtu iqbol kafolati, or nomusimiz. Farobiylar orzu qilgan amal senda, Beruniylar qo'ygan toshu tamal senda, Mir Alisher bobom ahdi tugal senda. O istiqlol sharofati, bosh qomusimiz, baxtu iqbol kafolati, or nomusimiz. Qomusimiz, nomusimiz, qomusimiz, nomusimiz.